nima qilib bo'lsa ham shu yerdan chiqib olsam bo'ldi degan xayol bo'lmasligi kerak. Boshqa yurtlarni ham o'ziga yarasha muammolari bor. Boshqa yurtlarni ham o'ziga yarasha qonun qoidalari bor, qiyinchiliklari bor, mushkulotlari bor. Ularni hammasini o'rganish kerak. Borib o'sha yerdan biror narsa topib, maqsadiga erishib, xayr, baraka bilan yurtiga qaytib kela oladimi, yo'qmi, shuni hisob-kitobini qilish kerak. Ana o'shanda yaxshilik bo'ladi, xayr bo'ladi, baraka bo'ladi, hamma tarafdan demak quvonch bo'ladi. Oilalar ham mustahkam bo'ladi. Maqsadga erishiladi. Shu kabi narsalarni biz o'rganishimiz, o'rgatishimiz, tushuntirishimiz kerak. Boshi oqqan yoqqan odamlar ketaversa, o'zini nima bo'lishini bilmasa, foydami zararmi tushunmasa, qayergadir borib ustidan bomba tushib o'lib qolsa, o'ligini ham topib bo'lmasa, bunaqa holatlar hammani tashvishlantirish kerak, o'ylanish kerak. Yaxshi bir saviyada demak harakat qilish paydan bo'lish kerak. Shuning uchun bizi hozirgi zamon ulamolarimiz o'sha chet ellarga chiqish odoblari, uni qoidalari, shariatga muvofiq bo'lishi lozimligi haqidagi tushunchalarni yozib, aytib, xalqqa, elga, yurtga tushuntirishyapti.